Bormayman. Unday qilolmayman. Nega endi yo'q? Chunki u meni yagona umr yo'ldoshim. Ha? Unday qilolmayman, ketolmayman. Chunki u meni yagona erim. Hozirgina shu sahna bo'lganmidi? Menimcha shunday. Hoy! Bema'nilikni bas qilinglar. Olindi. 3-sahna. Unday qilolmayman, ketolmayman. Tegma. Olindi 4-chisi. Yo'q, ketmayman. Unday qilolmayman. Chunki u yagona kuyov. Jonimga tegding, boshqa sahna yo'qmidi? Hoy, mana bu ssenariy ekan. Chunki u meni yagona erim. Ha. Chansanbom yo'lbarsi bizdan chiroyli va qudratliroq. Lekin seni qutqargani keldik. Yo Xudoyim, kim bu axlatni yozgan? Shunchaki o'qi. Mo'yon. Xonju baxtli bo'lishi uchun bu yerdan ketsak yaxshi emasmi? Qovus ochiladi, yig'laydi, qovus yopiladi. Xonju, sen shu yerda qolishing kerak. Rolga kirishib ayt.